talabalar, bugun biz sizlar bilan papiye-mashe usulida o'yinchoqlar yasash mavzusi haqida gaplashar ekanmiz. Bugungi darsimiz amaliy dars. 80 minut ichida biz sizlar bilan true va false metodi, kichik doiralarda ishlash hamda galereya sayri, ya'ni biz tayyorlagan papiye-mashe o'yinchoqlari yuzasidan sayohatga chiqar ekanmiz. Xo'p, endi bugungi mavzuyimizdan birinchi metodimiz true va false metodi. Daftarimizga papiye-masheda buyumlarni tez qurish uchun ularni yuqori haroratli pechga qo'yish tavsiya etiladi. Xo'p, uchinchisi, papiye-mashe usulida tayyorlangan buyumlar qurigandan keyin silliqlanib, bo'yoq yoki lak bilan qoplanishi mumkin. To'g'ri. Papiye-mashe texnologiyasi faqat qog'oz ishlatiladi. Boshqa materiallar qo'shish mumkin emas. Texnologiyasida qog'oz qasamlarning turli yo'nalishda yopishtirilishi buyumlarning mustahkamligini oshiradi. To'g'rimikan? To'g'rimikan? Ikkinchisini siz o'qing, ikkinchi xato, ikkinchi guruh. Rahmat. Papiye-mashe buyumlarini tez quritish uchun ularni yuqori haroratda pechga qo'yish tavsiya etiladi. Papiye-mashe usuli qadimda Xitoyda paydo bo'lgan ekan, ikkinchi asrga to'g'ri kelar ekan. Asosan uni qanday paydo bo'lganligi bitta shaxs aniq faktga bilinmagan ekan. Asosan Xitoyning eski hunarmandlari o'ylab topgan ekan. Bunga amaldor, bu ismli amaldor qog'ozning rivojlanishiga hissa qo'shgandan keyin rivojlana boshlagan ekan. Xitoyda papiye-mashe usulida asosan zirhlar, turli xil buyumlar yasalgan, chunki u paytda metall buyumlar qimmat hisoblangan va ishlab berish qiyin bo'lgan birmuncha. Shuning uchun ham papiye-mashe usulidan foydalanilgan. Bu yerda bizada boshga kiyadigan duburda yasalgan, bu ham qog'ozda yasalgan. Keyingisi esa Xitoylarning diniy, milliy marosimlarga ishlatiladigan ajdarho va turli xil maketlarini papiye-mashe usulida yasalganligi. Uchinchisi esa teatrlarda niqob sifatida ham papiye-mashe usulidan yasalgan